kardeşimin oldu benim. Bir yıldan beri şu aklıma yer olmuş çıkıştı. Assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. Zarısı sanatan ile ateştim adına. Qo'ng'irot mahallasi. Qo'ng'irot mahallasi olma qishlog'ida yashaymiz. O'g'lim Sarp Hamdos Fayzullevich 1990 yilda tug'ilgan. 2008 yil harbiy xizmatga jo'natganmiz. Turmuchas sağ salamat idi. Namangan viloyatining Pop tumanida Qurumsoray qishlog'ida shu mahim qo'riqlash mahimliklar qo'riqlash bo'limida ishlardi. Yo'da 8 yil xizmatda bo'ldi. Shundan 2015 yil buni payi uzildida chap oyog'ini payi uzilib bo'yinni gospitalga tushdi. Yo'dan Yani var oyda operasiya bo'lgan bo'lsa, fevral oyida buni chap qo'lida qaltirash paydo bo'ldi. Endi u doktorlarda listada bo'ldimi yo o'ziga xudo dard berdimi, ich joyida bo'ldimi, uni bilmayman. Shundan buni chap qo'lida ozroq qaltirash bo'ldi-da, 2017 yil 1 martda buni 2 guruh nogironligi, Parkinson kasalligi tashxisi bilan buni qaytardi. Bu shundan keyin 1 yildan 1 yildan keyin 2018 yil aprelda yugura bazir 2 guruh nogiron degan gruppa ma'lum miqdorda pul belgiladi bunga. Buni oilasi bor, 2 farzandi bor. Hozir 1 guruh nogironligiga o'tgan. Bizlar hamma joyga murojaat qildik, lekin bizlarga hech qanaqa yordam berilmadi. Hozir bu kishilarni chaqirishimiz mana mahallamiz, mana qishlog'imizda oqsoqoli Yordam so'rayapti, bizlarga hozir shular yordam beryapti mana roza ramazon oylarida. Buni qayerga borsak davosi yo'q, bu kasallikda davosi yo'q deb bizlarni qaytaraydi, hamma joyga olib borib ko'rsatganmiz. Lekin mana o'tgan yil mart oyida, 2023 yil mart oyida Turkiyada bu kasallikda davosi chiqdi. 30 ming dollarga miyasini operatsiya qilib, mana bu yerga bir nimadir o'rnatadi. Shu 1 yildan beri Bizlar o pulni to'play olmadik. 10 ming dollarlar topishimiz mumkin, lekin o pulga bizga qurbimiz yetmadi. Bu yil taqdir taqozosi bilan mana shu 24 yil u turkiyaliklar mana shu Samarqand viloyati nerva xirurgiya bo'limiga ular operatsiya qilishga kelyapti. Said Aliyev degan bilan yana bir ayol kishi doktor kelyapti-da, 12 dekabrda bir kishini qilib ketdi. Yanvar oyida 2 kishini, fevral oyida 2 kishini, har oyda bir ma'lum kunida kelib Naq 20 ming dollar to'lagan kishini operatsiya qilib ketyapti. Lekin operatsiyalar muvaffaqiyatli chiqyapti. Borib ko'rib keldik, o'zimiz ham gaplashdik. Lekin hozir bizlarda unga mablag'imiz yetmaydi. Bu eng hozir ishlab pul topib mana oilasini yurgizayotgan vaqtida mana shu kasallik bilan kasallandi. Bu ham o'zidan o'zi bo'lmadi. Bu ham vatanni qo'riqladi. Shu vatanga xizmat qildi. Lekin bizlarga ular yordam bermadi, hech qayerdan yordam bermadi. Endi bilmadim yordam so'rab hozir endi mahallamiz, mana oqsoqollarimiz maslahatlashib bizlarga mana shu hozir mana blogger singlimni jo'natdi. Shunga agar qo'llaringizdan kelsa, 2 yosh bolasi bor. Hozir bizlar dadasi ham, men ham nafaqadamiz. Bitta baribir bizlar qarriymiz, lekin bu oilasini boqish kerak, bolalarning boshiga tuzalish kerak. Shu uchun murojaat qilyapmiz-da. Agar qullaringizdan kelsa, hol qidirat. Balkim ish joydalar ham yordam qilib qolar. Lekin shu paytgacha ular sayyor qabullarga borib, iltimos qila-qila vazir gruppasini ozgina ko'targan, lekin buni har oyda o'zini 10 kun davolanish muddati bor. Uni o'zini aniqlariga 1.5 million ketadi, lekin bolalari bor. Bittasi 6 yosh, bittasi 3 yosh. Xotini bor. O'zini oilasi bor, lekin hozir kichi vaziyatimiz og'ir bo'lib qoldi-da. Men mash o'g'lim 8 yil mash vataniga xizmat qildi.
bir yomon gap eshitmadim xizmat davrida ham. Endi onaman vaqti kelsa kimdandir alamimni olishni bilmayman. Agar ko'rib turgan bo'lsa shu ish joydalarga ham xudo xohlasa ro'za ramazoni o'tsa iltimos qilib boramiz. Balkim yordam berar ular ham. U ham 8 yil xizmat qildi, 1 yil 1 yarim yilga o'taydi. Qamchiq davonida turaydi. U yerda 1 soat turishdi o'zi bo'lmaydi. 1 soat, 1 kunini o'tish qiyin. Aprel oyida borsam ham osmon palak qor. Oktyabr oyi borsam ham osmon palak qor. Bolam shu vaqtda shu xizmat qildi eliga, vataniga. Yuzimni yerga qaratmadi, xudoga shukr. Shu ish joyidan nogiron bo'lib qaytib keldi-da. Agar imkoni bo'lsa yordam qilsin. Mana shu shu paytgacha davosi yo'q edi mana. Turkiyada davosi chiqdi. Bizarni baxtimizga Allohim shu Samarqand viloyatini yerbog'iyorga bo'limiga shu doktorlarni jo'natdi. Agar qo'llaringizdan kelsa, ozroq yordam qilsalaringiz shu balamda operatsiyasini qildirsak, mana ular qilib ketgan operatsiya 8 kishini qildi. Hammasini operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tdi. Ular naq 20 000 dollardan to'ladi. Shu vaqtda yetib kelib qilib ketyapti. Operatsiyalari yaxshi o'tyapti. Ular ham meni balamda ham operatsiyalari yaxshi o'tib. Shu mablag'imizga ozgina yordam qilsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Ko'pdan beri bemorlar uchun uncha harakat qilmay qo'ygan edim. Sababi ba'zi firibgarlar ham bizni nimamizdan foydalanib, hattoki firibgarlarga endi ism familiyalarini hozir aytmayman, lekin meni kanalimni kuzatuvchilari ko'rgan bo'lsa, ba'zi bir firibgarlarni nimasiga ham, ishiga ham men ham hattoki qo'shilib qoldim. Ana shu nogiron farzandlarini o'rtaga qo'yib, lekin aslida moddiy yordam olib, mana internet tarmoqlaridan moddiy yordam olib, o'zlarini nimalarga ishlatib olgan holatlarini ham kuzatdik. Lekin shuning uchun men bu ishlarni qilmay qo'ygandim, lekin bu oilani mana shu holatini nima qilgandan keyin yana shu ishimni qilishga qaytdim. Shuning uchun diqqatli bo'lib buni o'rgandim bugun. Oilasida mana shu hozirgi sharoitda Navqiron yigit holida mana shunday yigitni Hamroz ismlari 90-yilda tug'ilgan Ushtuxon tumani Qo'ng'irot mahallasi Olma qishlog'ida yashaydi bu Hamroz yigitimiz. Ikki farzandi bor, turmush o'rtog'i ham bor. Hozir turmush o'rtog'i qarab turibdi. 2008-yildan 2016-yilga qadar 2017-yilga qadar Namangan viloyatini Pop tumaniga qarashli muhim inshootlarni qo'riqlash bo'limida harbiy chastda xizmat vazifasini bajargan va o'sha joyda tizzasidan lat yegan va nimalardir vaqt o'tib boshqa qilib davolatgan, davolatish mobaynida qo'lida qaltirash holatlari sezilgan va 1 yil mobaynida davolanishga jo'natilgan va o'shandan so'ng bolada Parkinson kasalligi aniqlanib va shundan kelyapti. O'sha yillar davomida onaga ham oson bo'lmagan. Ma'lum qismi qo'lini qismlari aytishicha boshlanishida mana shu mahalla oqsoqoli, hattoki mahalla raisi bilan ham gaplashdim. Boshlanishida kichik qaltirashlar bo'lib, hozirgi sharoitda tezlashib ketdi bu holat. Butun holat tezlashib ketdi. Tana qismlari ham qaltiraydigan bo'lgan. Endi buni davosi men endi o'sha joyga ham borishga harakat qilaman. Samarqand viloyatida Turkiyadan kelgan maxsus professorlar yordamida qilinadigan operatsiya bo'linar ekan, chiplar qo'yilar ekan. O'sha chiplar qo'yilgan xastalar bilan ham gaplashishga harakat qilamiz. Lekin bu buni
qancha tezroq amalga oshsa shuncha yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sababi bu hal yigit yosh, navqiron, bu kasallikni balki operatsiyalardan so'ng boshqa joylari kasallanmasdan turib tezroq amalga oshirsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Endi bu bolani qayta-qayta internet tarmoqlariga tarqatishga harakat qilamiz. Qo'shimcha yordamlar chaqiramiz, qo'shimcha ko'proq obunachisi bor blogerlarni ham yordamga chaqirishga harakat qilamiz. Aytmoqchimanki, saxovat pesha va mana shu ro'za-i Ramazonda fitr ro'zalarini kimgadir bir ishonchli joy axtar etganlar bo'lsa, muhim ma'lumotni sizlarga e'lon qilmoqchimanki, mana shu yigitga, mana shu yigitning oilasiga, onasini, otasi bilan gaplashdim. Iymon, e'tiqodli, mana shu pullarni joy-joyiga qo'yib, faqat mana shu farzandimni davolatishga sarflayman degan insonlarga tutqazgan bo'lasiz bu pulingizni. Va o'sha pul orqali bir insonni hayotga qaytarish yo'li bilan ertaga bu farzandlarini boqish kerak, bolalari kattarish kerak bu. Kattarganda ham otam, onam degan faxrlanib, sog'lom onam, otam bor deb turib faxrlanadigan yigitlarni, bolalarni nimasiga ham sababchi bo'ladigan darajada saxovat qilishlaringizni so'rab qolaman. Bizni imom xatiblarimiz Ishtixon tumanidagi imom xatibimizga murojaat qilib qolmoqchiman. Saxovatli insonlarni mana shu kishini ham o'zlarining ro'yxatlariga kiritishni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Menda mana shu hujjatlarni o'rganib, matn sifatida o'rganib, barcha tafsilotlarini Gulzamon Akbar internet Telegram kanalimga va Ishtixon tadbirlar suratlar internet Telegram kanalimga, Facebook tarmog'iga Gulzamon Akbar nomli mana shu matnda bu yigit nechinchi yil tug'ilgan, nechta farzandi bor, nechinchi yillar qaysi chastda ishlagan va o'sha kasallikni bor ma'lumotlarini, bu kasallikdan qancha odam tuzalishi mumkin, mumkin emasliklarini to'g'risidagi barcha hujjatlarni o'sha kanallarimga qo'yishga harakat qilaman. Biz mahalla raisi bilan ham uchrashdim. Mahalla raisi ham yaxshi inson ekan. Bu oilani halolligiga, bu oilani mana shu farzandi shunaqa kasal bo'lib qolganligi rostdan achindi va hozir juda ham muhim ishi bo'lgani uchun ketdi. Lekin biz doimiy aloqada bo'lamiz bu oila bilan. Endi bu oilani mana shu yigitni sog'lom qilish sizlarni ham qo'lingizda deb ishonib sizlarga mana shu Ishtixon tumani xalqiga ko'proq balki chet davlatlarda ishlab yurgan bo'lsa, ma'lum qismini o'sha topgan foydasini ma'lum qismini saxovat yuzasidan qaysidir kimgadir berishni hali bilmay yurgan bo'lsa, bemalol ishonishlari mumkin. Men nima desam ekan, har qanday sharoitda meni o'zimda ota-onam ham halollikka o'rgatgan, boshimga har qanday kun kelishiga qaramasdan to'g'ri gapirishga o'rgatgan. Shuning uchun to'g'rilik bilan, mana shu saxovat bilan, mehr shafqat bilan mana shu yigitga yordam qilsak, hammamizni bu dunyodagi, u dunyodagi ishlarimizdan bir qismi bo'ladigan umid qilib qolaman. Yana bu nimalarni qaytamiz. Hozir bu yigitni turg'izib, gapirtirib, ko'rishga harakat qilamiz. Hozircha sog' bo'ling, amon bo'ling. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana shu bugun ko'rib turganingizdek, mana qo'shnim hamrozdi. Mana bir ancha vaqtdan beri shu kasal bilan og'rib turibdi o'zim. Shu qishloqdan oqsoqol bo'laman. Mana bir yilcha bo'ldi, qishloqqa qo'shilolmaydi ham. Oldinlari ozmas ko'p borib turardi, endi mana shu bir yildan beri qishloqqa ham qo'shilolmay qoldi kasal. Jiddiylashib boryapti, shunga qo'ldan kelgancha bir ehson qilsalaringiz, Ramazon oylari siz biz bilan bir sababchi bo'lib qolsak, endi Alloh shifosini beradi o'zi, dardi bergan ham. Shu ko'rib turgan bizni tanigan yigitlar qo'ldan kelgancha hol-qudrat ehson qilsalaringiz.
so'rab qolaylik. Sal yursa bo'ladimi? Ha, yuradi. Hozir o'qing, ana. Hojatga o'zingiz chiqa olmaysiz-da, ha? Endi yordam qilatdi xotin. Hamroz? Qalay kayfiyatlar? Nimalarga qiziqasiz? Mana hozir shuncha yil yotib qopsiz. Kuningizni qanday o'tkazyapsiz? Televizor ko'rasizmi? Nimalarga qiziqasiz? Ko'proq televizor ko'ramanda. Tashqariga chiqish imkoniyati yo'q, shoqlanishga. Vaziyatimiz shunday bo'lib qoldi. Kolaska bormi sizda? Kolaska yo'q. Nogironlik kolaskasi kerakmi? Hozir tashqariga chiqaman desangiz, o'zingiz mustaqil chiqa olmasangiz, peshkom yura olmasangiz qanday vaziyat bo'ladi? Sal kayfiyatni ham o'zgartirish uchun havo ham almashish kerak-ku, ko'chalarga chiqib ozgina. Turmush o'rtog'im bir yordam beradi. Endi doimiy sizni masalan yetalab yurish ham og'ir bo'ladi-ku, shunda nogironlik aravachasi kerak bo'ladimi sizga? Menimcha yordam qiladi bu tarafdan. Tezroq yordam bersa kerak bu tarafdan. Ha, kelasiga. Ha, uyalasmi unda? Yo, uyalish kerak emas-da. Hozir sizga muhim kerak ekan mana hozir. Shuni bironta doktorlar kelib, holingizdan xabar olyaptimi? O'zimizda fetcher bor, kelib qarab turadi. Kallarimiz qilib ketadi. Pazdagi. Bunda kasal endi muloqot yo'qmiz tatars. Sakkiz yildan beri shu olaga tushganlik haliga muloqot ham qilish haliq bo'lib qoldi-da. Menimcha bitta uyda o'tirib qolish har qanday sog'lom odam deyam biroz nima qiladi. Hozir bahor keldi, quyoshlar chiqdi. Shunga bir tashqarilarga ko'proq olib chiqib, kayfiyatini yaxshilaydigan masalan holatlar bo'lish kerak-da, bu battar psixologik ta'sir qiladi uyda o'tiruvishim. Ishlar bo'lganda kaylarida stollarga chiqarsa o'tiradi. Endi o'rtoqlari ham kelib turadimi? Ha, o'rtoqlari kelib turadi. Bir xil paytlari kelib aylanishlarga olib chiqaydi. Endi yaqa borgandan keyin, bar o'tirgandan keyin ovqatlanishlarga bu anosi bo'lmaydi-ku. Qo'llar ana bu ana hijolat bo'lganda kelsa ham ko'pincha bormaydi. Oxa, ular uyga kelsa oldiga o'tib o'tiradi-yu, ular oldida lekin ovqatlanolmaydi-da. Chunki bu ovqat ana bo'lib ketadi-ku, hamma qaraydi deydi-da, hijolat bo'lib ko'p bormaydi-da oyoqlarga. Endi hozir lichinalarni olsa bo'ladi. Dorisi uzilmasa ana bo'lib turadi. Qanday dorilar ishlayapti? Bu siklodor ichadi. U siklodor Ukrainadan keladi. U kelmay qolsa bu keyin yotadi-da. Bitta yeyish kerak-da. Mana har oyda 1-10 kunligida pekamersizlar har donasi 600 ming turadi. Shulardan 10 kun lichina oladi. Uni endi suvaga hamrayibga iltimos qilsak hamshirani jo'natadi. U 10 kun kelib shu osmalarni quyib ketadi-da. Bir osmalar masalan 4 soat, 3 soat tomchilaydi-da. Shularni olsa bu kichik kirib chiqadi-da. Shu endi men hozir shu lichinani olish kerak. Endi erta nafaqasi kelganda endi 1.5 millionga shu lichinalarni olib keladi. Mana biz sifoga telefon qilamiz. Mana u Kamila doktorni jo'natadi. U osmonni 10 kun ulab ketadi. Boshqa haligidan u dorisi kelmay qolsa bizlarga endi hayot yo'q-da. Siklodor dori ichaydi. Avval 30 ming 40 mingga beraydi. Endi hozir uni donasini 1000 so'mdan sotadi bizlarga. 1000 so'mdan olamiz-da donasini. Masalan, bir kunda 6 ta bo'lsa 10 kunda 60 ta. Bir oyda qancha ketadi shunga? Donasini 1000 so'mdan davlat aptekasidan olamiz retsept bilan. Poliklinikadan yozib beradi o'zini.
Dilnoz Ergashova nerva doktoru var. Avval o'zi bor edi, endi hozir bora olmaydi. Shu Parkinson kasalligiga aniq qilinadi. O'zi tumanimizda ko'p 100tadan ko'p kishida shunaqa kasallik bor. Dori kelmay qolsa hammasi qiynaladi bular. Shu vaqtda lechiniya olsak ham dorini o'rnini bosa olmaydi-da. Ayniqsa karantin vaqti, u kun mana yanvar oyi 2 oy bo'lmadi. Yomon qiynaldik, boshqa dorini berdik. Umuman yurolmay qoldi-da. Umuman yurolmay qoldi-da. Nega kelmay qolgan ekan? Bilmasam boshxona deydi. Unda ham prezident qabuliga chiqdim. Yomon ma'noda ana qilmadim. Nima uchun dori kelmayapti? Ular boshqa ma'noda tushundi-da. O'zimiz xafa qilib qo'ydik. Nima deyishdi? Endi u davlat tarafidan kelinayotgan narsa boshxonada ishlanib qoldi dedi-da. Boshqa alegilar bo'ldi, lekin men yomon ma'noda so'ramadim. Endi ko'rib turganingizdan keyin farzandingiz ko'rib turganingizdan onalarga chiqish qiyin-da. Ota-ona kasal bo'lsa uncha bilinmaydi. Hozir charchadi-da, bu boyavoy edi. Buni hozir 3dan 1 qismi ham qolmadi, juda baquvvatida ulug'. Tovdirsan, halqa qiladi. O'sha joyda ishlagan suratlari bormi? Ha, bor. Shuni ko'rsatsangiz. Xudodan shamat o'tiribmiz, dard berganga shifosini ham beryapti. Qo'limizdan ishlasa kelmaydi, bu 2ta farzandi bor. Hani boyavoy bola bitib o'tiribdi. İşleydi. Vatan koruklayman deyip bit oturuptu. Bunumuzdan işte sapımı kiymeydi. Alacı bu sahaya yordam kınlar. Yurttaşlar. Kamide 10 saat, 20 saatte tartıp giderdi. Çünkü çarlık soğuk. Şunu beni balam taşıp gitmegen şu vatanda. Şu adamlar tınç yaşasın ahalı. İki ağız gibi sorasa bula kendime buldu. Şaktan kimsen sen? Kaytip yaşayıpsan. Deyiş yok. Hani geçkamızda kilkiramız tülüzürge çıkıp 10 dakika verdik, 10 dakika verdik deyimiz deyken amelde yok. Kamida 10 saat, 20 saatte tartıp giderdi. Çünkü çarlık soğuk. Şunu beni balam taşıp gitmegen şu vatanda. Şu adamlar tınç yaşasın ahalı. İki ağız gibi sorasa bula kendime buldu. Şaktan kimsen sen? Kaytip yaşayıpsan. Deyiş yok. Hani geçkamızda kilkiramız tülüzürge çıkıp 10 dakika verdik, 10 dakika verdik deyimiz deyken amelde yok. Karanman bu. Görsün de bu ilk video işlemi. Yani bu Parkinson kasalman bu kişi. 48 yaş koptu manadan. Ben bunu hazır teşhir anılardan ütkazı yaptım. Şimdi operasyondan kiyingi halatını. Şu vıraç kıladı mı? Yok bu vıraçmaz, bu yordamçısı fazla. Bunu videoya ola yaptı da ama aldığın halatını ola yaptı. Ben kaltırıp durup diyorum. Ben şimdi çözülgen operasyondan kiyingi halatı. Yani operasyondan kiyingi halatı. Başım böyle koyduk. Hı-hı. Öyle operasyondan ki bana yakışı yürü yaptı. Yani öyle kullarım kaltıramı yaptı. Hı-hı. Bayağı kaltıraş operasyondan aldınız. Ne kırmızı kaldı. Operasyondan aldım ya hala. Yani tüzelgen halatı. Operasyondan kiyin ya halatı bunu. Guvohnomasi.
Sen hamrazning men harbiy guvohnomasi. Bu mana rasmlari. Xizmatda tushgan rasmlari. O'rtadagi yigitmi shunda? O'rtadagi yigit, ha. Bu yerda qaysi biri? Bu yerda o'ngda 3-chi amani. O'ngdan 3-chi. Tepadan, ha? Ha, tepadan o'ngdan 3-chisi. Yana? Mana oldingi rasmlari. Qaysi maykasi yo'qmi? Ha. Qara maka. Yingi yo'q. Ha, yingi bor. Yingi bor. Shu, shu. Holatni qarang. To'lachadan kelgan yigitdan. Bu yerda oq ko'ylakli, chetdagi yigitmi? Ha. Mayka. Hozir qanidir ko'rinmayapti. Sal pastroq qo'yinchi. Yana. Mana u ham chekkada tushgan rasm. Ha, yana yaltirab qoldi sal bundayroq qo'y. Bunday ha? Aha, bo'ldi. Yana bormi? Mamma da mıydı? Mamma da mıydı? Guvah namazı iken bu. Guvah namazı bu. Harbi guvah namazı. Şu resimde çizeyim var. Grup boyu çıkan hizmetdaşlar mı nam? Git şüpheydi. Uzun azıbayın kamatta çıkan suratları. Bayramlarda çıkan rasmlarım. Hurmatli ehson qilmoqchi bo'lgan aziz yurtdoshlar. Mana shu plastik. O'g'limda plastigi. +86 00 06 07 42 25 55 66. Uzkart mı şunda? Halk Bank'ın Uzkart'ı. Oğlunuz familya ismi de mi şunda hazır? Ha, oğlum da. Hüsanım Hamraz. Bana ne diye hazır gene ki? Birin, bir akı birin. Bana Hüsanım. Hamraz. Hamroz yozilgan mana shu yerda. Hurmatli do'stlar, mana hozir ko'rdingiz, Hamrozni oyisi mana shu ishlanganmi? Oyisi tomonidan mana o'zini plastigi, begana plastik qo'yilmaydi bu yerga. Haqiqiy to'g'ridan-to'g'ri mana shu yigit va uni oilasi oyisiga kelib tushadi. Mana shu Hamrozni plastigiga kelib tushadi. Buni joy-joyiga qo'yib, oyisi mana shu bolani davolanishiga sarflash uchun o'sha plastikni qo'yyapmiz. Mana shu ro'za Ramazon oyida hal qidirib yordam qilsalaringiz shu oylar oxirlariga balamda operatsiya qildirib olsak, bolalarni boshiga tuzalib ketsin. Şu hal-ı kudret.